Opa, yigitim rasmini ko'rsataymi? Qani? Mana. Shahzodku, 97-yil, 9 qora jentrasi bor, tishlari sariq. Taniysizmi? Yer, tushuntiraman. Singlim, endi yoshlikda bo'lib turadi-da endi bu narsalar. Yig'lama, qani. Opa. Ha? Sarvar, 98-yil, 1777 nomerini oxiri. Sparki bor, oyog'i sasiydi. Buni ham taniysizmi? Man tushuntirib beraman senga, to'xta. Bo'ldi, yig'laverma, shunchaki tanish u, oramizda hech narsa bo'lmagan. Обои da kir qilmaqani, bu yoqqa qarab yig'la. Bori. Qani? Shahbozku, buxorolik, 15 aprel. Tez gapiradi bu bola. Qorin qo'ygan, oyog'ini размер i 45-46. Yer, Zinarni yonida yig'laymiz. San ham gaplashmagan yigiting qolmabdida, hammasini rasmi ham bor senda. Qara, kimga tortgansan, bilmayman. Bir boshqa izlab ko'r qani, boshqa viloyatlardanmi, shahardan. Opa. Olib kelchi bu yoqqa. Mana. Yo'q, emas, emas. Yo'q, tanimadim, rostdan tanimadim. Yo'q. Man tanimaganimni tanimayman deyman. Man yoshligimdan tanimayman-da uni. Allo. Suvchingizni yuboring. Senga jonim, baxtli taxtli bo'lgin, tushgan joyga toshday qotgin yoki шлакоблок daymi? Как удобно. Dada, keldingizmi? Voy, adajon, assalomu alaykum. Pahlavon, 67-yil. Qo'lida bitta barmog'i yo'q, nos chekadi. San man haqimda qayerdan bilasan? Maktabda dars bergansiz-ku, o'quvchingizman. Ha, sizlar.